Qo'y bo'kkanda qanday muolaja olib borish kerak, qanday dorilar olib borish kerak degan tavsiyalarimizga hozir yana bir yangi tavsiyalarni berib o'tamiz. Nimaga desangiz, chorva boqishda, daromad keltirishda eng xavfligi bo'ktirish. Bo'ktirib qo'ysangiz, o'zingizni ham hafsalangiz sovib qoladida qo'yni boqishga. Shuning uchun mana tushuntirib o'taylik. Qo'y bo'kdi. Qo'y bo'kdi. Qo'yni 3 ta toifada bo'kiydi. Yengil, o'rta, og'ir. O'tgan safar ham aytib o'tganmiz. Agar yengil bo'kkan qo'y xomish bo'lib, o'tga kelmasdan u burchak, bu burchaklarga borib turib oladi. Bu yengil bo'kkan qo'y hisoblanadi. Ha, og'ir bo'kkan qo'y yemni bitta joyda turadi va uni turgizib qo'ysangiz yuradi. Lekin o'zi turib yuraverolmaydi. Bu o'rta bo'kkan qo'y. Ha, og'ir bo'kkan qo'y bo'lsa, yotib qolgan bo'ladi, o'rnidan turmaydi, inqillash va boshini yerga qo'yib, og'zidan suv kelish boshlanadi. Mana bu foydali bo'ladi. Yengil bo'kkanda сразу bilib turib 10 gramm shprisda, 10 gramm zagazit olib ichirasiz shprisda. Shprisni ichirgandan keyin где-то bir 5 minutlardan keyin bu zagazitimiz oshqozonga kelib tushadi. Oshqozonga kelib tushgandan keyin massaj kelib yaqinroqdan olib berasiz. Bu massajni qilmasangiz bo'lmaydi. Nimaga u tushib turib, hazm bo'lmayotgan oziqani achitib berish kerak. Mana ko'tarib pastga, ko'tarib pastga mana. Buni endi yuzlab qilasiz mana, ko'tarib pastga, ko'tarib pastga. Qilingandan keyin bu ichi yuradi. Ichi yuradi. Ichi yurgan qo'y xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi bu yaxshilikka. Keyin nima yeb bo'kkaniga bog'liq. Bug'doy, makka, arpa, butun bug'doy yegan qo'ylarga suv berilmasin bo'kkan qo'yga. U nimaga borganda bug'doylar ich oshqozonda ishib nima bo'lib ketadida, unib ketadi. Suv berganingizdan keyin наоборот yana ko'karish davom etib gazlanadi. Shuning uchun sug'ormay turilsin, sug'ormay turilsin bo'kkan qo'yga. Agarda non, qattiq non, дробилка qilingan bug'doy yegan qo'ylarga tavsiya qilamiz sut bilan oq yog'da o'shinda. Nimaga? U xamir bo'lib qoladida, u xamirni achitish qiyin bo'ladi. Bu zagazitdan ham berilaversin, ham sut bilan oq yog'ni ham ichirib, ichini o'tkazib olish kerak birinchi очередь da. Shu tavsiyani beramiz. Massaj qilishda mana ko'proq massaj, mana ko'proq massaj, ko'tarib tushirib, ko'tarib tushirilib, ko'tarib tushirilib turilsa, ichi yuradi, yurgan qo'yda xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi.